assalomalaykum, yaxshimisiz? Sizlarni soqol o'stiradigan doringiz bormi? Soqollarimni cho'tki qilib o'stirib yurmoqchiman-da, qizlar bor-u ko'rsa. Voy, soqolini deb yorish kerak. Bor. Bormi? Bor. Nechi pul? 400 ming. Voy, u namuncha qimmat. Ko'z sifatlisi 100% garantiyasi bilan. Bilasizmi shuni? İşonsa bo'ladimi? Nimaga bo'lmaydi? 100% garantiya beraman. Endi qanaqa qilib ishonaman kimdadir? Sinab ko'rganmisiz? Qanaqa sinaganmisiz? Endi qimmatga olayman. Voy, juvonni ko'ryapsizmi? Shu kishi ham erlariga oldilar shu doridan, soqolli qilamiz erimiz dedi. Ishonmadilar, endi og'izlarini ochib ko'rdilar deydi. Endi lablariga sachratdasmi? Jitcha. Hozir qo'y. Ma'brat xon. Ey ma'brat xon. Nima? Assalomu alaykum, aka qandaysiz? Yaxshi. Yoningizda bir pas tursam maylimi? Yonimda nima qilmoqchisiz? Yo'q, endi notur tushunmay, xo'p, erim bilan bozor aylangan chiqqan deb yo'qotib qo'ydim-da. Shu bolalarni yonida tursam birdan qaydandir paydo bo'lib qoladi-da. Shu yoningizda ozroq tursam maylimi? Voy, adajonsiz bormisiz? Barman. Nima qilib turibsan? Shu sizni kutib turibman. Oldimga tush. Xo'p, mana narsalaringiz. Xo'p, 10 ta ko'ylak. Aha. Remont. Sizdan 299500. Bo'ldi. Tak. Tak kiras mana. 300 ming so'm ekan. 500 so'm sdachi, do'stim. Bo'ldi, bo'ldi. Hammasini o'radingiz-a? Ha, hammasini o'radim. Rahmat. Haligi 5 so'm yo'q ekan, shunga Mickey Mouse deb svachkadan bersam bo'ladimi qaytimiga? Kelles joydamisiz? Nima emas, yosh bolaman. Menga mashina rasmi bor saqishdan bering. Ha, bo'ldi, bo'ldi, uni istamayman. Bana aytganingiz to'p chiqdi mana. U zo'r yarash qanaqa zo'r. Siz kallangiz joyda, men sizdan ko'ylak so'radim shekilli. Voy, ko'ylak, ko'ylak. U bu futbolka, baraka top. Qanaqa odamsiz ey? Qanaqa rahbariyat, qanaqa rahbariyat chaqiring? Ha? Men baqirmas ekanman. Hech narsa eshitsa shu klientlaringiz ham. Nima, qaysi narsa qayerda turganini bilmasangiz, bu jozga bundan bir abslugga qilish yo'q. Men ko'ylak so'rasam, sizni qo'lga kelishingiz qani? Qani bu ish? Ishmi shu? Qani rahbariyat chaqiring? Yangi kelganman. Nima qilay, yangi kelgan bo'lsangiz? Odam degan shuning insof bormi o'zingizda? Yo'q, bormi? Bor, bor aka, hozir topib chiqaman. Faqat ketib qolmang, topib chiqaman. Salom Toshkent. Kelin. Ingiz qancha bo'lmay, ko'p puldan yoki katta puldan bilmaymiz. 100 ming so'm. Oling, ja sizga. Oling, oling. 100 mingga berasiz. Ha. Boshqa ijozat bo'lmasa tezroq chiqib ketaman. Haligi aka men bor edi-da. Oling, menga dadangizga ham olingmi? Rahmat. 400 ming sana berdim. Bu tog'aman. Yo'q, endi bu yetib ketadi. Aytkazam. Kelamiz. Rahmat. Bo'pti. Rahmat. Xo'p, xo'p. Rahmat lekin. Kimani sizdirasiz, restorb chiqdim. Ye, rahmat, rahmat, rahmat. Bo'ldi, bo'ldi, olaman shuni, bo'ldi.
Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Qalay siz aka? Yaxshimisiz? Sog'lar, mazalar. Sizmas. Keling. İltimos bilan keldim-da. Xo'sh, xo'sh. Tashlar aka. Sizlarda yaxshi kiyimni tozalaydi deb eshitganligim uchun. To'g'ri, bizda eng zo'ri. Mana, mana qarang mana. Eh, abu pomada ya. Ha, erkak, erkak. Pomada. Qulupnaylik. Ha, yo. Surushni bir narsa qilib tozalab bersanglar. Chiz iloji. Bo'ldi, bo'ldi, hal qilamiz. Demak, ismingiz? Abdurayim, Abdurayim. Abdurayim. Manzilingiz? Yunusobod 17-kvartal. Yunusobod 17-kvartal. 17-xonadon, 28-uy. 28-uy. Yaxshi. Bo'ldi. 1 soatdan keyin kelasiz, tayyor bo'ladi. Sizdan 100 dollar. Bo'ldi. Nima? 100 dollar. Men qarang, siz siz joydami nima deyotganingizni bilyapsizmi o'zingiz? Ha? Ha? Mana futbolkan o'zi ham shuncha turmaydi-yu, 100 dollar turmaydi-yu, baraka topdi. Yo'q, qarang, shuncha turmaydi. Tasavvur qiling, hozir shuni shunda olaman-da, kenayimga jo'natib yuboraman. Shu turishida pomadasi bilan. Keyinchi, keyin nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Ko'proqga tushasizmi? Yo, bitta oilaga tushasizmi? Mahalla chiqqan. Bola qarab tur. Bo'pti. Tozalayman, hozir tuproq kelaman. Bo'ldi, bemalol kelavering. Noinsof. Zo'r qilib qo'yamiz. Kechib chiqsin. Rahmat. Hech narsa qila olmaysan, xotining ming'irlasa, qo'rqib ranging o'chadi, telefoning jiringlasa. Mashina nechi pul mana shu? Bular 120 mingdan boshlanadi. 300 ming, 400 ming, 500 mingcha pul. Arzonroq yo'qmi? Arzonroq va eng arzoni shu 120 mingdan boshlanadi. Nechi pul qilib berasiz buni? Xo'p. Agar buni olsangiz 100 ming qilasiz. Seni qayd. Mana shim mura bering bo'ldi. Qimmat ekanda. Eski futbolkam bor, buyilam kiyib tursam bo'ladi. Mashina bo'lsin. Siz tushunmadim. Kecha o'g'lingiz kelib, eng chiroyli bo'lgan, yaxshi sifatli narsalarni yig'ib ketgan. Siz nimaga? Seni, oğlumun otasi bor. Men g'irt yetimman, g'irt yetimman. Hozir o'ra bering bo'ldi. Ko'cha o'rgandi pul topishni, go'x magazinlarda savdo qilishni. Ya, xorbey, xorbey. Ey, assalomu alaykum. Kimsiz? Sog'lar. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Keling. Shukr, rahmat. Mazalar. Savdolar bo'lyaptimi? Bo'ladi, siz. Keling, nima ko'ramiz? Kiyimlar, shim, oyoq kiyim. Oyoq kiyim bor. Ya oyoq kiyim iti bor. Bunikasiz? Bu bundan ham zo'ri bor. Mana, bunikasiz? Prostikasiz bo'ldi, o'zi yura. Siz yurmang. Keyin shuna qilar. Qanaqasiz? Yo'q, yo'q, bizga emas. Hozir o'g'limizga kerak-da. Bor. Shunga mos olmadi. 7-chi sinfga mos bitta oyoq. 7-chi sinfga. Aniqroq ma'lumot bering. Aniqroq. 7-chi V sinf. Yo'q.